Zebuzar Zulfiya xonim. 1-mart kuni Buxoro shahar 12-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida o'zbek adabiyotining yirik namoyandalaridan biri, taniqli jamoat arbobi, O'zbekiston xalq shoirasi Zulfiya Isroilova tavalludining 109 yilligi nishonlandi. Sana munosabati bilan maktabning 8-sinf o'quvchi qizlari o'rtasida bellashuv tashkil etildi. Tadbir davomida ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi Mavlonova shoira tomonidan Zulfiya xonimning betakror iste'dodi, xalqimiz ma'naviyatini yuksaltirishdagi mehnatlari haqida gapirib o'tildi. Yeah.
Sınıf dostlardan, cemaat bölüm katlaşkanlıkları uçun minnettarçılık bildiremez. Barakallah.